Futbol o'ynab nima foyda topasan? Mazza qilib damin olsang bo'lmaydimi? Sallaga nima kerak ekan shu koptoyni orqasidan chopib. Ey. Qiz bolaga o'qish kim qo'yibdi? Baribir ertaga yerga tegib ketib, hech kimga foydang tegmaydi. To'g'ri, undan ko'ra ovqatni tayyorla. San ham o'zingcha boy bo'lib ketaman deb kim nimalar qilib yuribsan-da? Ey, sendan chiqarma. Cho'ponni bolasi cho'pon bo'lar. Nima ham bo'lardilaring. Nega unaqasan? Nega odamlardan rozi emassan? Qachon rozi bo'lasan o'zi? O'lganimda.